Mana bozorda boshida mana shu tog'alardan oling. Mana bu tog'am asal qaymoqqa bo'lichkalar mana bu tog'. Xo'p, salomat bilan gaplashamiz. Ozod salomat bilan gaplashamiz. Xo'p, assalomu alaykum. Tornado rasmiy kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Necha pul bo'ldi bu? Qancha bo'ldi? Bo'ldi. Mana shu qo'chqorlar qarang. Sog'liq ekan hammasi. Bugungi sana birinchimi? 1 iyul. Akalar 1 iyul. 7-oy. Necha pul bo'ldi aka bu? 24 million. Bo'g'ozmi? Ha, bo'g'oz ekan. 24 million. 1 iyul hafta kuniga chorshanba. Kim qayerdan ko'ryapti, yozinglar. Necha pul bo'ldi do'stim? Qulluq bo'lsa. Chiroyli xonajin ekan, 21 million. Yaxshi o't mana shu xonajin, 21 million. Bo'ylari 120 dan balandroq. Shunaqa. Xullas kirib ko'rsatib, chiroyli qilib xonajinlardan, sigirlardan olib beraman. Like bosib, kommentariyani gumilab turaverasizlar. Aka necha bo'ldi xonajin? 10,5 million. 10 million 500 ming, yaxshi. 10 million 500 ming. Ana qo'chqorlar zo'rlari endi kelyapti mana. Mashalloh. Ikkita zo'ri bor ekan. Qora ham chakana bas ekan. Xullas kirib ichkari ko'rsatib, bo'layotgan savdolar ko'radi. Oxirida yana ha, baraka toping. Qalaysiz? Ha, ya bo'laveradi. Oxirida yana ko'chaga chiqib, ko'chada narxlarni ko'rsatib qo'yamiz. İchkari kiraveraylikchi. Talabda Alisher aka nima bo'ldi? Qancha bo'ldi? 17 million. Navvoscha, Navvos ekan o'ting. Yaxshi, 17 million bo'libdi. Mana shu qancha bo'ldi mana shu sotildimi mana shu? Mana shu, o'najin qancha bo'ldi? 20 million? Bo'g'oz shekilli. Ovozlar. Shunda borib sigirlarga borib kelay. Ha, qadrdonlar, bozor holati o'ta chaqqon bas. Og'ir qandaydir. Mashalloh bu Nemets shvedku, ha? Nemetskiy. Bo'g'ozmi, qisirmi, bo'g'ozmi? Shuncha ashunda, ashunda shuncha qimmatmaychi. Hozir bo'g'ozmi bu, suti bormi hozir? Bo'ldi, qaranglar. Nechta tuqqan ekan bu jonivor? Bu to'rtinchi bolasi. To'rtinchisi. 3-4. 3-4. 3-4 bo'lsa 7 bo'ladi-da. 7 yosh. Barakasini bersin. Necha pul deyapsizlar buni? 80 million. Ha? 80 million. 80 million. Bozor qancha qildi? 60 million beraman. Bermaysizmi 60 ga? 60 ga bo'lmaydi. Foyda yo'qmi 60 ga? Jijisi 20 million bu. Yo'q, e. O'nachini, ha? Nechta sut bergan ekan bu, ey? Tegini qarang. Ha? Fermer aytish bo'yicha Ha, mana shu mol 35 ta, bergan. 35 ta sutni o'ynab. 2 mahal. 2 mahalga 35 ta, 30 ta. Yaxshi? Bunaqa hozir 50 ta deb aytmayman. Ya, to'g'ri. Fermer ham ko'rib turibdi-da buni. Ha, to'g'ri. To'g'ri. Qolmaymiz. Aka. Bo'laveradi, barakasini bersin. Mol yaxshi, katta mol ekan, ko'z tegmas. Tug'ib berar ekanda yaqinda. Tug'adi, xudo xohlasa. 70 kilo, 75 kilo tug'yapti. Ha, nomer nechi? 94lik. 94lik. 596 596 69 64. 69 64. Bir oyda 9 litr sut bo'ladi. Bo'yi 1,5 metrdan baland. Ular shunaqa. Barakasini bersin, zo'r. Mana qora sigirni qaranglar, qora sigirni. Sigirlar ham o'tachalashib qoldi. Bu sigir ham katta sigir ekan. Necha pul ekan bu? Necha pul ekan aka bu? Ha, qalaysiz? Yaxshi mol ekan. Nechinchisiga ekan? To'rtinchisiga. Baraka toping. Oyoqlari yaxshi, tuyoqlari joyida. Hamma yoq joyida. Yaxshi mol ekan. O'ta semirmagan ekan, yaxshi ekan. Haligi semirib biq bo'lib ketmagan ekanda. Bolasi ham zo'r tug'iladi, tez tug'iladi, xudo xolasa. Nechi pul? 55 ta. Bozor qancha qildi? Har xil. Baland. Eng baland, eng baland 45 ga ozgina qancha? 44 mi? Bermaysizmi 43 ga? Ha, bo'lmaydimi? Nomer nechi nomer? Ha? 93lik 931 931 75 77. 75 77. To'g'ri aytdimmi? Yana bor a? Qayerda mol edi? Qayerda moli bu? Shetga yozamanda aka. Baraka toping. To'rt mijaz xudo xolasa. Yeb ichishi yaxshi. Baraka topinglar. Sog' bozor holati o'rtacha. Bozor zo'r basa. Mana 42 beryapti. Men 43 yaxshi so'rab qo'yibman aka. Salomat bo'ling. Uchtalikmi bu? Ha? Men butun debman, ey. Uchtalikmi bu? Ha, bering, uchtalik bo'lsa. Ha, kam bo'lmanglar, gap yo'q. Salomat bo'linglar. Pul yengillardan ko'rsating. Bu necha oylik bo'g'oz ekan bu aka? Necha pul? 42 milliondan deyapmiz aka. 84 million kami bor. Nechinchisiga bu? Bunisi ikkinchisiga, bunisi uchinchisiga. Ne bozor so'radimi? 70 million qilyapti ikkovi. 70 million jupiga. 35 tana? 35 dan 70 million qilyapti ekan. Okin Abubakar akam arzon qo'ygan ekan, shunaqa molni 32 million baho qo'ydi. Tog'a qancha bo'ldi bu? 19 million 500 bo'g'oz ekanmi? Necha oylik? Rahmat. Bermaysizmi 70 ga? Bozoringizni bersin. Yaxshi mollar ekan. Yeb ichishi yaxshi. Shov yo'q ha. Nomer berasiz nomer? 90lik, 90lik 631, 631 68 98. 68 98 bozoringizni bersin. Yuribdi bola bozor bo'lyapti. Do'rmonchaga boryapsizmi? Yo'q, yo'q. Yangiqo'rg'onga boryapsiz. Yaxshi. Kela. Shvedlar gaplashamiz. Shoxli variantida, mashalloh. Aka, bular bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz aka. Ikkalasi ham. Baraka toping. Bular rossiyskimi deyman, ha? O'sha rossiy sementalmi deyapman-da. Necha oylikdan bo'g'oz? 7 oylikdan aka. 7 oylik. Necha puldan kami bor? 38 dan o'ziga beramiz. 38 milliondan kelishgan xonasi bor. Tekshirib, qo'l solib, Ya, точно bo'g'ozga bilinib turibdi-yu. Nimami? Bozor so'radimi aka? 4,5 Bermaysizmi? 69 million bo'ladimi? 69 million agar bo'lgan bo'lsa 69 million. Yaxshi bo'pti-mi? Bersangiz nima bilan yuradimi? Bo'lmaydi, tirikchilik. Tirikchilik, Yo'q, yo'q. dehqonchilik ha. Nomer berasizmi? Zo'ring 91lik, 91lik 621, 621 287. 87 87 Qora tepanikimi? Qora Salomat. Xo'p, xo'p, salomat bo'linglar. Qiziqqanlar bittasi ham sotilaveradi, yo unisi yo bunisi. Jupi ham sotilaveradi, bittasi ham sotilaveradi. Bozoringizni bersin, gap bo'lishi mumkin bor. Mana shu yerni qaranglar. Ular 125 плюс минус shunaqa. Necha pul aka buni? 40 million deyapti. O'zi. Bozor qancha so'radi? 33 necha oylik? 8 oydan 8 oy. Nechinchi bolasi? Ikkimi? birinchisi. Birinchisimi? Men ikkinchisi debman, jonivorni qarang. Yaxshi ko'z tegmasin. Berasizmi o'shanga? Jinda bilan yuradi. a? Nomer nechi nomer? 91lik 105 25 15. 91lik 105 25 15. Berishaganda ishlar a? Bozoringizni bersin. Qayerda moli? Undan olamiz. Kam bo'lmaydi. Mana. Bunisi Hasan, bunisi Husan. 42 baho aytyapti. Yaqinmi? Yaqinmi? Bularda 12-15 kun uzog'i bilan. Bozor qancha so'radi? 36 qilishyapti. 36 million. Bermaysizlarmi 36? Jicha foyda qolmayapti ekanda mana. Yaxshi, chiroyli narsa ekanda. Rosa chiroyli narsa ekan. Hozir 35 so'rashyapti boshqatdan. Savdosi 35 bo'lyapti akalar. Xullas, ketdi, davom etamiz. Yana bola bo'lsa, yana bola ko'rsatishga harakat qilaman. Yana bola sigir. Chiroyli narsa, birinchi bolasi ekan. O'najin ekan bolasi. O'najimi bolasi? Dadasini ovozi, birinchi bolasi. Necha pul bo'lyapti og'a? 36 million desam yo'q deyapti. Qancha baho aytdi? 50 million kam bor. Sal kelishtirib ayting. 50 million deb. Bo'ladigan ish. Birinchi bolasi bo'lsa, dehqonmi deyman-da. Bu dehqon emas, men tirikchilik deyim, men rosa tushuntirib bersin. Bo'g'oziga do'gan. Tushuntirib berish. 36 million bermayapti ekan. Yaxshi. Ha? O'nachin ekan. Qarang. Emib ham qo'yibdi mana. Emib qo'yibdi. Yaxshi mol ekan. Yaxshi mol ekan. Barakasini bersin. Mana qaranglar shu yerda. Bolasini olsa ekan, a? Nech pul deyapsizlar buni aka? 45 deyapmiz. Bozor qancha qildi? Bozor hali qilgani yo'q. Nechinchi bolasi? Bola ko'rinchi. To'rtinchi bolasi. Bolasini og'izcha. 45 million. Barakasini bersin, yaxshi mol ekan. Tushovi yo'q. Yo'q, mol. Tirikchilik, ha? Dehqonchilik. Dehqon qayerda mol aka? Xonobod. Xonobodniki. Yelinlari ham oq yelin. Jiri qaymog'i o'ta jirli bo'ladi-da bular, to'g'rimi? Qaymog'i ko'proq bo'ladi aka. Soqqan hisobini olding bolasidan. Hali o'g'izdan chiqqan yo'q. Ha, ha, ha. O'g'iz endi. Yaxshi, bozoringiz bersin. Nomer berasizmi? Nomer berdik. Berdingizmi? Salomat bo'ling. Hop. Og'oz ekan bo'ladi, hech bilasizlar. Assalomu alaykum ku. Qalaysiz? Qayerdan keldingiz buni? Oltiariqdan. Nechi pul? 50 million qilyapti yana bola. Baraka toping. Kam bo'lmang. Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi qochganmiz, hozir aka o'zini bolasi sotib yuborganmiz. Ha, yaxshi. Enasi qochganmi? Bolasi zo'r ekan. Enasi nechta suti bor qori? Kam bo'lmang, 8 ta. Bo'ladi, 240 litr bo'ladi bularda, xo'sh tog'a, ha? Bitta ro'zg'orga bo'laveradi. Mana qarang. Hali semental sotib yubordingizmi o'nashini? Qanchaga? Mashalloh. Gap yo'q. Bozor o'sha juma kunimi? Oltiariqda sotdingizmi? Zo'r bitta semental. Yaxshi. Qori qancha 50 deysizmi? 50. Million qilishyapti. 26 ga 20 26 ga 24 qilishyapti. Baraka toping. Nomer necha? Nomer 91 398 0976. Baraka toping. Yaxshi kunda uchrashaylik. Yaxshi tozalardan, g'unajillardan. Alo deb borasiz. Salomat bo'ling. Bo'g'ozga o'xshayapti-yu. Nechi pul? Aka nechi pul? 23 beryapti. Bo'g'ozmi, qisirmi bu? Yangi qo'yilgan. Bir oydan keyin. Ikkinchisigami? 23 million. Solimsa 25 ga qo'yaveraman deyapti. Men aytdim, biladimi desam, bittasi biladi, bittasi bilmaydi. Qo'yilganmi aka? Ko'rsatib beraman. Yaxshi. Barakasini bersin. Xullas 23,5 million bo'ladi mana shu. Bo'g'ozmi, qisirmi 52 50. Bir oy bo'lgan ekan qo'yilganiga. Qochmagan bo'lishi ham mumkin. Issiqda qochish qiyin bo'ladi, to'g'rimi? Issiqda qochishi qiyinroq bo'ladi. Sal sentyabr bo'lganda, oktyabr bo'lganda qochgan desak bo'lardi. Avvalo nasib. Salomat bo'linglar, ketdik. 5000. Qancha? 5000 dollar sotilib ketdimi? Ha? Onasini emsin. Xullas, qadrdonlar, g'unajillardan ozgina ko'rsataman. Mollarga vaksinalar qildiraverasizlar. Bir qator mollarning dermatitga, yashurga, bashurga qarab olar ekansizlar. Hozir bir ikkita akamiz aytishdi. Xullas, buni hozir 13 million qancha dedingiz? 17 million. Uzr, 17 millionga berishmabdi. G'unajin yaxshi. Tirikchilik aka. Qayerdan mol edi bu? Sherdiki ekan, aka, biz ham oldik. Ha, sherdiki, yaxshi. O'ynasi ham o'zida bor. Bozoringizni bersin. Ketaver ya. Qaysi? Bumi? Qancha aka? 15,5. Aytyapti, 15,5 ga olyapman. Boqib, boqib nechi pulga sotaman deyapti. Boqma bilan semizni narxi bir xil bo'lib qolyapti-da, boqma qimmat bo'lib ketyapti. Sal yo'lida gapirib sotinglar. Aka nechi bo'ldi bular? Bunisi 15 ga, bunisi savdo bo'lgani yo'q. Yaxshi, barakasini bersin. Hop, pulga sotsan. Savdo Qaranglardan. Boshqa tutga turmaydi-yu. Yem yem berasiz, boshqa berasiz. Bozorlaringizni bersin. Bozor yo'q. Yem yem. Ka? Mana chupliga 29,5 million qilsam bermadi. Ha. Oqda 14 million qilsam bermayapti. Ko'rasiz, barakasini bersin. Foydalanmayotgandir-da. Sizga dehqonchilik aka. Dehqonchilikmi? Ha, yaxshi. Molim bolasi. Baraka toping. Buni o'zi nechi pul bunisi? 17 million kam. 17 kam bor. Bozor qancha qildi? 15,5. Berasiz 15,5? Qo'shilsa berasiz. Nomer berasizmi nomer? Telefon nomeri. Ayting. 94 94 005 005 60 98. 60 98. Baraka toping. Adres qayerda? Qo'shtepada. Qo'shtepa intiqom. Kam bo'lmang, gap yo'q. Salomat bo'ling. Mana jipimi? Ha? 23 million jupiga. 23 million jupiga. Qaraysiz, assalomu alaykum. 23 million bo'lyaptimi jupiga? Yaxshi. 11,5 milliondan bermayapti. Men hozir Tornadoga olyapman. Tornadomi Chimyon? Chimyonimizga olib beraman men Novvosador oxirida. Nima yozishyapti? Bo'ldi, olaman. Olaman. Ham olaman. Bo'ldi, bular. Bularni Chimyonimizga olaman. Bo'ladimi? O'zi yaxshimi? Charchamang. Ashur aka nechmi? 17 million 400. Ha, ertalab ketayotganda ko'rsatib ketuvdi. Mana hozir videoda yakunida ham ko'rsatib qo'yapman. Jicha qolibdi? Ozgina qoldi. Alloh shunaqa. Necha bo'ldi aka? 26 Bu ha, ena bola ekan. Ena bola ekan, ena bola, ena bola, ena bola. Bolalar g'unajimi? Ey. G'unajimi bolalari? Bitta qaytaring gapingizni, bitta qaytaring. Maydalardan ko'rsataylik nechi pul? 8 dan. 8 Nima deganingiz? 10 milliondan kami bor. Bozor qancha qildi bozor? 8 million 900 mingdan. Ha, 8 ga 9 deyapsizmi? Ha. 500 400 ming bo'lyapti, deyaptimi? 500 400 ming, 400 500 ming. 900 400 ming. Yaxshi, nomer nechi? 584 06. Nechi? 584 06 50. Telefon qilishaveradi. Oldim, 11 ga oldim, uka, bor mana. Hoji aka, Qaysi? Bunachi 11 million bo'ldimi? Chiroyli o'nachun aka, 11 million. Yaxshi, barakasini bersin. Mana shunaqa o'nachilar bo'ladi, telefon qilaverasizlar boyagi nomerga. Aka nechi bo'ldi bu? Aka 21 bo'g'ozmi, qisirmi? 21 million. Bu qancha bo'ldi bu? 15 million 200 ming. Ehtiyot bo'ling polvon, ehtiyot bo'ling polvon. Молодец, bola, mana qaranglar bolalarni. Xullas, qadrdonlar, endi chiroyli qilib novvoslarni Chimyonimizga olib beraman. Xato va kamchiliklarni so'raymiz, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingiz o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlar uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar.